uylari yo'qligi sababli chaylada istiqomat qiladilar. Mana shu qo'llarimni mana ko'rsatib aytaman, qo'llarim bir marta turgan bo'lsa ayol kishini qo'llarim sinib qolsin. Odam yuragi tosh bo'larkan, hatto bilasizmi? Ota qanaqaligini men bilmayman shu paytgacha. Ha qizim, nima savol bermasimdan nimaga yig'layapsiz? Yo, o'zim. Nimadan qo'ydi ko'chada qoladi-yu, yig'lamaydi Muhabbatxon. Kesadu shu paytgacha xizmatini qilganda yaxshi edik. Xizmatini qilmandan chetga chiqdik. Atrofidagilarni bilish uchun ham yolg'ondan ba'zida ham kasal bo'lib ko'ringlar. Beshta opa-singil aka-ukalar bo'lsa, siz ko'chada qolsangiz, ular qanaqa qilib uxlaydi? Sizga erkaklar gapirsa urardingizmi? Hozir ham mana duo qilardilar. Xudoyim, ilohim, baxting ochilsin. Qizim, san rohatingni ko'ray deb. Bir kunmas, bir kun sizni ham tashlab ketgan farzandlaringiz xuddi Dilaromxonga o'xshab, aslida ota qanday bo'lar ekan degan mana shunday bir nadomatli so'zlarni aytganda chidab bersangiz bo'ldi. Assalomu alaykum. Qaddidan-da qadri balandlar. Baxtli yashash uchun baxtni himoya qilish va asrash kerak ekan. Xuddi mana shunday yaxshi tilaklar bilan bugun Zo'rtv telekanalining eng zo'r dasturlaridan biri bo'lgan Yor-yor dasturi yana siz bilan g'oyibona diydorlashuvdamiz azizlar. Assalomu alaykum azizlar. Duoya xudovonda har doim qaddilarni tik tutib, baxtli saodatli bo'lib yuringlar. Assalomu alaykum. Meni ko'rgisi kelib yurgan tanish bilishlar. Aynan faqat To'xtamurod akamni emas, balki ham ona O'zbekistonimizni azrat buvisini va albatta meni ham. Mayli endi To'xtamurod akamga o'ylab ko'rarsizlar. Dastur boshida hamkorlarimizni eslatib o'tsam. Demak, chiroyli imij uchun, stil uchun biz Profi saloni stilisti Gulbahorxon To'xtaxo'jayevaga, shuningdek Validan va Kibirixonga minnatdorchilik bildiramiz. Dasturimizni esa boshlaymiz. Kuyovlikka nomzodimiz Muhiddin Tojiboyevni chaqiramiz. 57 yoshdalar. Toshkent viloyatidan kelganlar, ahli ayollari vafot etgan haydovchi ekanlar. Keling. Muhiddin Tojiboyev 1964-yil Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida dunyoga kelgan. Ayoli xastaligi tufayli vafot etgan. 2 nafar qizi bor. Muhiddin aka pensiyaga chiqqan bo'lishiga qaramay dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Hayotdagi shiori hamisha to'g'ri va halol bo'l. Assalomu alaykum Amina opa. Muhabbat opa To'xtamurodga. Mana shu dargohga o'z baxtimni izlab keluvdim. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Muhiddin aka, Toshkent viloyatini qayerdan bo'lasiz? Bo'stonliq rayonidan. Bo'stonliqdan. Ehe, juda tog'li, chiroyli joylar-ku. Nima bo'lib ahli ayolingiz vafot etdilar? Keling, eng avvalo qisqagina endi shuncha oilangizni oila bo'lishiga mehnatlari singan, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Bir qisqagina bo'lsa ham xotirlab o'tsak. Marhamat. Eslasam qalblarim ezilib ketadi. Ayolim rahmatli bilan 25 yil yashadik. Saraton kasali bilan kasallanib qolib, bu dargohdan o'tib ketdi. Nechta farzandingiz bor? 2ta o'g'il, 2ta qizim bor. Ha, 4ta. 4ta, ular hammasi uyli, joyli, yashang. Bunaqa, lekin men qiziqayotganim mana shu erkak kishini ko'z yoshisini oqizishga muassar bo'lgan ayollardagi qaysi xislat ekan, Muhiddin aka? U ayolni ta'rifi yo'q, mana qo'ni-qo'shni, hamma qishloq ahli, hammasi hali ham gapirishadi, yaxshi deb qo'shnilar. Ismlari qanaqa edi? Gulchehraydan o'z ismiga yarashi bo'lgan. Ishonsanglar, yaxshi hayot kechirayotgan paytimizda bir-birimizdan rozi-rizolik so'rib so'rashgandik, qarang. Hech kim o'ylamagandi shunaqa bo'lishini, lekin hayotda bu. Shu ertaga nima bo'lishini bilmaymiz, Alloh biladi. Shu kasallik bo'lgandan keyin shuni holat tushdik, men unga sezirman, u menga sizni sezirmaydi-da shuni. Baxtni chiroyli surati shu aslida. Shundan keyin shu kasallik bo'lgandan keyin davo har harakat qildik, davolatdik, bosh qildik. Baribir u sezdi-da shu haqiqatdan shu hayotda bu o'tib ketishini-da. Bolalarning to'ylarini ko'rdilar. Yo'q, shu sezib turdi-da shu haqiqatdan shu o'tishini. Shunda aytdi-da. Zorlanib aytdi, shu bolalarimni to'yini ko'rgim kelyapti, nevralarim katta qilgim kelyapti dedi-da, iloji bo'lganda bir, agar yuragi nochor bo'lganda yuragim berishga tayyor edim-da shu holatga. Kechqurunlar uxlamasdan katta qilgan bolalari. Necha yil bo'ldi vafot etganlariga? 2014-yilda vafot etdi. Aziz ayollar, bizning dasturimizni tomosha qilayotgan onaxonlar, opa-singillar, farzandlarimizni ne azoblar bilan dunyoga keltiramiz. Hattoki ularni voyaga yetkazamiz. Lekin har doim ham o'zimizga ahamiyat beravermaymiz sog'ligimizga. Agarda har 6 oyda
mana shu tez-tez meditsina ko'rigidan, tibbiyot ko'rigidan o'tib turilsa, mana shu hol bo'lmasdi-da, to'g'rimi endi, Muhiddin aka? O'tkazib yuborganda-ya? Juda to'g'ri. O'tkazib yuborganlarda, to'g'rimi? O'tkazib yuborgan. Mana ayol to'g'risi yana bir butun O'zbekiston xalqiga murojaatim, ayol kishini asra avaylaylar. Ayolini yo'qotgan odam biladi. Mana ko'zi qadrini ko'zini yo'qotgan odam bilar ekan. Quloqni ham quloqni yo'qotgan odam bilar ekan. Mana nega bu gapni gapiraman? Ayolni urganini eshitsam men toqatim chidamaydi. Mana agar mana shu qo'llarim mana ko'rsatib aytaman, qo'llarim bir marta urgan bo'lsa ayol kishini qo'llarim sinib qolsin, qo'llarim. Mana ko'p ko'raman. Erkak deb hisoblamasin shu ayolni qo'l ko'targan odamlar. Bu bir haligi o'tib ketdi rahmatli bir aktyor aytgan. Kim agar ayolni ursa degan shu bir perdachida aytgan. Erkak deb hisoblamasin o'zini degan. Men shunga qo'shilishaman, haqiqatan shu gap rost. Gulchehra pana joylari jannatda bo'lgan bo'lsin. Demak, shu 4 ta bola ko'rdik dedingiz-a, 4 farzand. 2 o'g'il, 2 qizmi? Ha, shunaqa ekan. Hozir uyli joyli endi hali? Ha, 2 ta o'g'lim uyda turadi. 10 xona uy bor, uy bemalol joylar bor. Qizingiz ham hali turmushga chiqmagan. Qizlarni berdim, turmushga berdim. Baxtli. Faqat 2 ta o'g'il qoldi. Ularni ham hammasi o'ylandi. Demak, siz bitta o'zingiz qolib ketdingiz. Shu. Ha, alohida joyingiz bormi o'sha oilada? Bor, uch xona alohida, shu bitta 10 ta xona, uch xona alohida o'zim alohida bo'lib, ikkita o'g'lingizni birga yashaysiz. Ha, ikkita o'g'lim. Yo'rozg'ori alohidami? Yo, bitmer birga yashaymiz, ha. Lekin o'g'limga alohida hisob berishga materiallar yig'ib qo'yganman. Yashang. Xo'p, bo'lmasam yaxshi kayfiyat bilan kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Dilaromxon Malikova 39 yoshdalar. Toshkent viloyatidan kelganlar, turmushga chiqmagan ekanlar. Keling. Malikova Dilarom 1982 yil Toshkent shahri Qibray tumanida dunyoga kelgan. Turmush qurmagan, tog'asinikida yashaydi. Oila a'zolariga chiroyli-chiroyli liboslar tikib turadi. Ba'zida esa hamshiralik ham qilib turadi. Bo'sh vaqtlari jiyanlarining tarbiyasi bilan shug'ullanadi. Hayotdagi shiori yaxshi so'z oltindan afzal. Assalomu alaykum, assalomu alaykum avvalambor hamilaga. Assalomu alaykum hamilaga. Toshkent viloyatini qayerdansiz, Dilaromxon? Toshkent viloyatini Qibray tumanidanmi? Qibray tumanidansiz. Yoningizdagi kim bo'ladilar? Yonimdagi xolamlar kelinlari bo'ladi. Xolangizni kelinlari. Kelinlari. Ha. Turmushga chiqmayapsiz-a? Yo'q. 39-40 yoshga kiryapsiz-a? Dilaromxon, Malika Dilarom bo'lib tanladingizmi? Nima bo'ldi? Yo'q, taqdir bo'lmadi-da. Taqdir bo'lmadi. Taqdir bo'lmadi. Taqdir bo'lmadi. Oilaviy sharoitim shu taqazo qilib qoldi orada. Endi baribir ham bular endi tog'ani qo'llarida yashaydilar. Men kelin bo'lib tushganimga 2 yil bo'ldi, yaxshi ko'rishib turmush chiqamiz. Endi bularni ko'rdim, boshqa qildim. Anaqa oilaviy sharoitlari, yaqinda sinalarni uzatdilar, farzandli bo'ldilar. Onamni tashlab keta olmayman deb. Baribir kasalmi? Yo'q, o'zlarida yolg'iz qolib ketmasinlar deb, baribirga mana shunaqa taqdir bo'lib shu yoshgacha qolib ketdilar-da. Oxir mana endi mayli hamma juftini topotdimi, bular ham mayli juftlarini topsinlar, taqdir bo'lib qo'sha qarib, baxtli bo'lishga hammaning haqqi bor deb, men tashabbus qilib yozdim, olib keldim. Alloh baxtli bo'lsinlar. Ismingiz nima? Feruza. Feruzaxon, assalom. Siz ham kelinsiz-a? Yashang. Savob olay debsiz-da. Ha, ilohim baxtli bo'lsinlar. Sovchilar keldi. 3-ta 4-ta sovchi keldi. Bilmadim, taqdir bo'lmadimi? Mana shunday yilda o'zida ham 3-ta 4-ta keldi. Qaydan bilay shu? Hech bo'lmadi-da, men o'yladimki, balki yuragingiz yetmaydi faqat. Faqat yurak qanaqadir odamni ko'rganda qandaydir yuragingiz, mana shu mani anaqam baxtim deb, odam yuragi qalbi sezib, mana shu bilan turmush qurib keta olaman degan odamda bir ichki dunyosida bir qanaqadir porlash yo aniq yorishish degan narsa bo'ladi-da. A bu bir parcha go'shtga aylanib qolmaganmikan? Endi bilmadim. Aslanda yosh bolalardan kelyapti-da, yosh kichkinalarda, o'shanga sal o'zimizga eb ko'rmayapmiz, ertaga taqdir bo'lib boshqa qiz. Yosh baribir kichkina, ancha undan kichkina, baribir kichkina. Chunki ukam tengi. Endi baribir odam o'zini tengi-tengi bilan degan gap bor-da. Aniq hayotda endi hamma o'z tengi bilan bo'lsin degan gap bor. O'shanga men kichkinalarga chiqqaniga rozi bo'lmadim. Dilaromxon, ota-onangizni yashaysizmi? Tog'imlarnikida yashaymiz biz. Otani? Odamlar kichkinaligimda mendan voz kechganlar. Ona? Onamlar bilan, o'sha onamlar bilan shu tog'imlarnikida 40 yildan beri yashaymiz. O'sha onam qonlarida kelganman-da uyga. Bularni uyga ikkita ukam. Otani bilmaysiz, ko'rmaysiz. Otamni ko'rganman. 3-4 yilda bir kelardilar.
adam dadamla 3-4 yılda bir kelardilar. Lar amcan nima yig'lagis kelyapti asal? Endi mayli. Nimadan zada bo'ldingiz? To'kilib olsin. Yo'q. Onam ko'zimni oldi kichib ketdi-da hozir. Hozir mana duo qilardilar. Xudoim, iloyim, baxting ochilsin. Qizim, san rohatingni ko'ray deb. Onam bitta suyanchi, tayanchi. O'zim-mama endi to'g'alimlar bilan turamiz. Endi ular ro'zg'orlari boshqa. Bizan ro'zg'orimiz boshqa. Endi ukamlarning o'zining hayoti bor, alohida. Bitta qiz, bitta o'g'ilmisizlar? Ikkita qiz, bitta o'g'il. O'tgan yili sinni uzatdik. Avgust oyida o'sha karantinda uzatdik. Bir tog'ingiz bo'lsalar ham birovning eshigida. Birovning eshigi. Oromxonga o'xshab. Otam qanday bo'lgan ekan? Men otamni sog'inaman, ko'rgim kelyapti. Aslida ota qanday bo'lar ekan degan mana shunday bir nadomatli so'zlarni aytganda chidab bersangiz bo'ldi. Va mana shuni jazosiga tayyorman dersangiz, o'zingiz bilasiz. Shuning uchun ham bugun yor-yor dasturini tomosha qilayotganlar va aynan tirnoqdagidan kirqidirayotganlar. Yor-yor dasturi faqat qo'sh tirnoq ichidagi er topish, xotin topish emas. Bu ulkan hayot darsi ham aslida. Bugun siz tomosha qilayotgan mana shu qizlarning nima gunohi bor? Nimaga bo'sh gulday qizni ota onasi masalan mana shu ahvolda mana onasi ko'tarib tashlab ketmoqchi, lekin nimaga bu ota mehriga zor o'sish kerak bu qiz? Agarda otasi bo'lganda allaqachon turmushga chiqib ketgan bo'lardi. Allaqachon turmushga chiqib ketib 40 yoshda bugun erta quda kutayotgan bo'lardi, sovchi kutayotgan bo'lardi bu qiz. Mayli, Dilorimxon uzr so'raymiz. Ko'nglingizga tegib ketgan bo'lsa, lekin har birta chiqayotgan qahramonlarimizdan ular saboq olish kerak qizim. Xo'p, bo'lmasam ilohim baxtingiz ochilsin, singiljonim. Bu yor-yor dasturchi hazlakam ko'rsatuv emas. Kelganingizdan hamma ishingiz yurishingiz, shunda oldlaringiz ochilib ketib, xudo xolasa hayotingiz. Inshaalloh. Bo'ladi. Xudo xolasa. Xo'p, avvalambor mana singlimizga rahmat aytamiz sizni olib kelganligi uchun. Keling endi kichkina bo'lsa ham orzularingizni gapirib keting. Nimani orzulab yashaysiz bu chiroyli ko'zlar bilan, qoshlar bilan? Ehe, bu har birta obraz qidirayotganda tipaj deydi, kinolarga mana tipajlar. Chiroyli, chiroyli, sharqona ko'zlar. Marhamat. Alloh bergani. Endi orzularimmi? Orzularim bir yaxshi inson bo'lsa. Xullas kalom. Yaxshi inson bo'lsa, oilasi uchun jonini ham fido qilib yuboradigan haqiqiy mard erkak bo'lsa. Suyansa, yelkasi bo'lsa. Suyansa yelkasi bo'lsa. Haqiqiy nima desam ekan? Haqiqiy mard erkak bo'lsa. Yashay. Oilam, bolam, chaqam deb umrini oxirgacha shu oilam uchun deb yashasa. Ota-onasini ham hurmat qilsin avvalambor. Umr yo'ldoshini ham hurmat qilsin. Tarozini bir xil palla, ikkalasini bitta pallaga qo'yib, bir xil olib borsin, iloji bo'lsa. Ana o'shunda menimcha hayot chiroyli bo'lsa kerak deb o'ylayman. Yashang. Ota-onasini ham xafa qilmagan, xotinini ham, masalan, umr yo'ldoshini ham xafa qilmasa, menimcha hammasi yaxshi bo'lsa kerak deb o'ylayman. Yaxshi odamdan hech qachon yomonlik chiqmaydi. U oilada doim tinchlik, totuvlik bo'ladi. Mana shuni deb o'ylayman. Dilaramxon, endi ko'z oldingizga keltiring, sizga uylangan, farzandi bor odam chiqib qolsa. Toshkent viloyatida emas, boshqa joydan bo'lib qolsa. Iloji bo'lsa Toshkent viloyatidan bo'lsa yaxshi bo'ladi. Birinchi Toshkent viloyatidan. Chunki men Toshkentdan boshqa hech qayerga ketmayman. Yaxshi, Toshkent viloyatidan. Yaxshi ko'raman o'zim shahrimni. Ikkinchi, iloji bo'lsa bolalari masalan ajrashgan bo'lsa, iloji bo'lsa uylanmagan, hozir endi yo'q. Men uni bilaman. Mana ha deb ko'rsatib uylarni ko'raman. Mana uni mag'zini chaqvaganman. Endi iloji bo'lsa bolalari sal yoshi kattaroq bo'lib, iloji bo'lsa qizlari bo'lsa, masalan, bolalari kattaroq bo'lsa deyman-da. Uylangan bo'lsa. Agarda mabodo endi, mabodoga shu oti muhidim bo'lsa-yu, Toshkent viloyatidan bo'lsa-yu, farzandlardan qutulgan bo'lsa-yu. Endi bu malikai turando Dilaramxonga ishqi tushgan bo'lsa-yu, keyin nima bo'ladi? Ayol, ahli ayoli vafot etgan bo'lsa-yu. O'ylab ko'ramiz-a qizim. O'ylab ko'ramiz. O'ylab ko'ramiz. O'ylab ko'ramiz.
o'ylab ko'ramiz. Chunki baribir bittada hech kim hech narsa deyolmaydi. Yana qancha vaqt bor? Xarakterlarni gaplashib ko'ring deydilar. Lekin o'zlari ham juda ham yaxshilar. Masalan, anaqacha unaqa xarakter tanlamaydilar, boshqa qilmaydilar. Faqatgina ana og'ir bosiq bo'lsa, gap so'zlari joy-joyida bo'lsa, o'zlari ham chaqqonlar, tikish bitishlarini juda ham yaxshi biladilar-da. Ha, osh ovqatlarga ham juda ham ozodalar. Bizani ham uyimizdagi mehmonga kelalib, menga qarashib ketadilar-da. Bolalarni juda ham yaxshi ko'radilar. Mani o'zimning kichkinagina farzandim bor. Farzandim kelsa, "Voy, asalim, shakarim, qo'llardan tushirmay, shunaqa mehr beradilar." Bolalarni juda ham yaxshi ko'radilar. Yaxshi asalim, lekin Dilaramxon, endichi xafa bo'lasizmi, xursand bo'lasizmi, gapni ochiqni aytishga majburman. 40 kiryapmiz. To'g'ri. Siz tenglar sovchi kutyapti dedik. Juda ham kam vaqt. Mayli, endi xudo xolasin. Imtihon faslida kimga qanchalik umr berilgan, uni ham bilmaymiz. To'g'ri, to'g'ri. Lekin iloji boricha baxtga shoshilish kerak ekan. Hamma narsada sukut saqlab, sabr bilan 7 o'lchab 1 kesish kerak bo'lsa, endi baxt borasida shoshilinglar degan bir gap ham bor. Oila qurishda shoshilinglar degan gap bor-a? Xo'p, hozircha bizni tomosha qilib turasiz. Chiroyli ko'zlaringiz bilan hozircha xayrlashkimiz bor. Omon bo'linglar, rahmat. Biz esa keyingi kenlikka nomzodimizni chaqiramiz. Irodaxon Qalandarova 34 yoshdalar, Xorazm viloyatidan. Ajrashgan ekanlar, bir nafar qizlari bor ekan. Marhamat Irodaxon, keling. Iroda Qalandarova 1987 yil Xorazm viloyatida dunyoga kelgan. Turmush o'rtog'i bilan ajrashgan, 8 yoshli qizi bor. Toshkentda 12 yildan beri istiqomat qiladi. Bugungi kunda farrosh bo'lib ishlaydi. Hayotdagi shiori yaxshi obro' ikkinchi mulk. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qizingiz bilan keldingizmi? Qizim bilan keldim. Ha, Xorazmdan. Xorazm qayerdan keldingiz? Xorazmda, Xorazmda emas, Toshkentda turamiz. Toshkentda turasizlar? Kvartirada turasizlarmi? Yo'q, uy bormi? Bir oila uyda turadik, hozircha ko'chada qoldik vaqtincha. Ko'chada qolib ketdinglar? Qanaqasiga? Shunchaki. Nima shunchaki? Qanaqa shunchaki? Qayerda yashayapsiz? Ko'chada o'tiribsizlarmi, ona? Shu chayla payla qilib o'tirdik. Chayla qilib o'tiribsizlar? Iya. Chaylada yashaydigan zamon emas-ku. Singlar? Kulmang, ota-onangiz bormi? Xorazmda? Yo'q, shu yerdalar, bizlar ana qilmaydi. Sal. Ota-onangiz Toshkentdami? Qabul qilmaydimi? Nimaga? Chunki sal mazavi yo'qro, sabilasa bo'lmaydi. Ko'p shovqin qilarlar, janjal qilarlar, urushma ishlamasa, bo'shatmasa, ish yo'q edi. Sal narsaga mazam qochib qoladi. Asab anaqa bo'lib qoldim deb 2,5 yil atrofida kasal bo'lib qoldim. Shuning hisobida kim yaxshi, kim yomon ekanini ajratib oldim. Kasal bo'libmi? Kasal bo'lib shu paytgacha xizmatini qilganda yaxshi edik. Xizmatini qilmandan chetga chiqdik. Ha, ba'zi shunaqa bo'ladi. Ayollarning makrlaridan bittasini sizlarga aytaman. Shu atrofidagilarni bilish uchun ham yolg'ondan ba'zida ham kasal bo'lib ko'ringlar. Shuni rostga shu gap. Bilish uchun haqiqiy ma'noda keraksiz-u, kimga haqiqiy ma'noda kerakmassiz, shunchaki keraksiz. Xo'sh, Iroda. Ha, qizim, nima savol bermasimdan nimaga yig'layapsiz? Yo'q, o'zim. Nimadan qo'rqib turibsiz? Ko'chada qoladi-yu, yig'lamaydi Muhabbatxon. Yo'q. Yo'q, Allohga shukr, oyoq-qo'limiz sog'. Yaxshi bo'l. Yaxshi odamlar orqasidan davolanib ham oldim. Ota-onam yordam bermasa ham shu yerdagi ko'rgan odamlar, baklashga ketdi, boshqa qilib yurganim ko'rgan odamlar yordam berib. Nechta farzandi bor ota-onangizni? Ota-onam nima? Uchta qizmiz, ikkita o'g'ilmiz. Ha, bu yerda Toshkentdami hammasi? Shu paytgacha ishlaganlar hammasini olib qo'ydilar. Hech bo'lmasa 2 sotka topay deb urushib, yig'ishib yig'ganlarni ham olib qo'yganlar. Xudoga shukr, ishli bo'lib qoldik. Hozir hammamiz ana ikkalamiz ishga qatnaymiz. Mana otasi qatta. Yo'q, qancha yil bo'ldi ajrashganman. Xorazmdami u? Toshkentda edi. Xo'p. Maylim, qizim ismingiz nima jonim? Xadicha. Xadicha xon, voy xudo, Xadichayi Kubro. Ko'ylaklari tushib qolsin buni. Hozircha qarang, Turonbek kepangiz mana sizni chaqiryapti, qarang. Keling, shunga shokolad berib yuboring. Maylim, chiqazib yuborsak qizingizni. Bolachi bir pasta bolaligi yo'qolib qoladi. Yo'qoladi, yo'qoladi. Lekin hamma
dardlaringizga sherik? Biladi, sherigim. Ota-onangiz bo'lsa, beshta opa-singil aka-ukala bo'lsa, siz ko'chada qolsangiz, ular qanaqa qilib uxlaydi? Shuni ayting. Qanaqa qilib ota-onangiz qizingiz bilan ko'chaga ketdingiz, bolam nima bo'ldi degan savol bermaydi. Axir sizni 9 oy qornida ko'targan, voyaga yetkizgan, uzatgan, to'g'rimi? Yaxshi yomon kunlarida siz ularni yonida bo'lgansiz. Hozir birdan kasal bo'ldingiz-u, hech kimga kerak bo'lmay qoldingiz. Ota-ona farzandi kasal bo'lsa, mana hozir aytibdilar. Xotinimmi tri bo'lsa-yu, meni yuragimni berishga rozi bo'ldim deyaptilar. Yo, Irodaxon, Xorazmda uy joylaringiz yo'qmi sizning? Bor-u, endi ancha yildan beri Toshkentda turganga yoqda yashash ana bu ora qurgandan keyin ancha qiyin bo'lib qoldi, kasalliklar ko'tarildi. Bu yerda chaylada yashagandan ko'ra ona yurtiga borib yashagan yaxshi emasmi? Men tushunmadim shu narsani. Uydan borganimdan haydagan shu paytda. Kim kirgizmagan? Onam kirgizmagan, uyga kirgizmagan. Endi hozir qayerda yashaysiz? Hozir o'tgan yildan beri ko'chada anaqa qilyapmiz. Qaysi ota-ona bolasini olib chiqib ket deyoliydi? Men tushunmayapman. Men buni ota-onani ko'rmaganman, eshitmaganman. Har xil narsa bo'ladi. Ertak aytmayapsizmi? Afsona emas bu. Bir sabab bormi shunga sizni chiqib ket deyishga? Yo'q. Sabab yo'q. Men Qaysar, men to'g'risini to'g'ri aytadigan odamman. Xarakterim shunaqa. Bir ayb esa, boshqa esa to'g'ri aytaman. Siz dunyodagi birinchi Qaysar ayol emassiz? Ota-onangizga qattiqroq gapirib qo'ydingizmi? Yo'q, o'zi yoshligimdan urib kelib, mana shu o'zi miyam og'riqi anasini ham shu sababchi bo'lgan. Qaysarligingiz bo'lsa kerak-da. To'g'ri aytaman. Yomon, oldimda yomon ish qilganlarni yoqtirmayman. Ha, nima o'rib ketasiz birdan? Yo'q. Birdan to'g'risini to'g'ri aytaman qo'yaman-da. Gap qaytarasiz. Xato bu. Bu xato ishlaringiz. Deymana aytaman. Yo'qsa kelayotgan narsani men shunaqa bo'ladi, buna qilmanglar deymana ketirib. Ishim bazan. Men bitta narsaga tushunmayapman. Ba'zida yig'layapsiz, ba'zida kulyapsiz. Men to'g'risini aytadigan bo'lsam, hozir qabul qilish juda og'ir. Juda qiyin bo'lib qolyapti-da sizni singlam. Qarang. Iroda, men uzr so'rayman. Buni qaysi niyat bilan kirib keldingiz yor-yor dasturiga? U ham hozir qalbingiz nima rengin nurlariga ega emasman. Qarab sizni hozir rengin qilsam, lekin bitta narsa. Hozir otangiz bor, ona bor, lekin birga yashamaysiz. Sizdan voz kechishgan. Je voz kechma, endi bab qarashmaydi, demang. Qarashmaydi. Qarashmaydi. Nima voz kechgandaydi endi? Voz kechgan. Otangiz o'gay, ona o'zingizniki. To'g'rimi? Aka-ukalaringiz bor, sizga qarashmaydi. Yo'q, bittagina akam bor, o'zim rodnoy, qolganlar singillarim. Adamlandi. Ikkinchi otada. Xo'p, Irodam. Mabodo hozir Telegram qarshida sizni tomosha qilayotganlar orasida shu Irodani men qizchasi bilan olib ketsam u uyimga bir ayollik qilsa deydigan inson bo'lsa, qayerlik bo'lsin sizga. Toshkentda ko'proq masalan mehr oqibatni anaqani ko'rdim. To'g'risi. Toshkent non shahrida barib ketgisi kelmaydi. Necha yildan beri shu yerda mehnatni o'rgandim, boshqasini o'rgandim, to'g'risi. Mehnatdan qochmadim. Hayotda ko'p yig'lab o'qidim. Sal narsaga, masalan, bu erkakka sal gap otsam, stress bo'lib qolgan. Uradim, asabiy bo'lib qolgansiz. Yo, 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 to'xtang. Nima qilardingiz? Urib qo'yardim. Nimaga menga gap otasan? Kimga? Erkaklar gapirsa urardingizmi? Astag'firlo. Gap otmagin menga deb. Otmagin menga. Ana endi gap otishga zor bo'lib o'tiribsiz. Ana shunaqa bo'ladi. Hozir hozir o'tadilar, otmaydi emas. Nima qilay? Akam nima qiladi? Aytadi, nimani xor qilsang, nima ekan davomi? Bilaman. Nimaga xor qilsak, o'shanga zor bo'lasan. Ha, shuda. Boshqa gap yo'q, Irodaxon. Lekin yor-yor dasturida eksklyuziv holat, azizlar. Qadrli erkaklar, gap otishda juda ehtiyot bo'ling. Qalb oling, Iroda Qalandarova. Kimni kaltak yegiz kelsa gap otishingiz mumkin bo'ladi. Yo'q, hozir urmayapman. Irodajon. Asalim bu hazil edi. Ishxonada xo'jayinim o'rgatgandi. Beqa qara, erkaklar urma. Shunday gap bilan gapirki, senga qaytib gapirmasin shu gapni. Shunaqa qiling-da. Shunaq o'rgatdilar. Nima ekan o'sha Irodajon? Nima ekan? Yo'q. Voy, yetuvering, yetuvering. Yo, rahmat shu aka deb bilan o'sha odam hozirgacha qo'llab qo'yadi dedilar. Irodajon, keling, o'sha akalik qilganlarga rahmat ayting, marhamat, sizga imkoniyat. Barcha-barchangizga kattakon rahmat, o'zlaringiz bilasizlar. Xudoyim Xudodan qaytsin, Allohim o'zi yetkazsin. Ota-onam bermagan yoshlik qildingizlar.
ozgina bo'lsa mehr bilan odam tuzaladi. Xudoga shukr, odamda tirnoq qizar bolangiz bor ekan. Oy degan qiz. Shu qizning baxtiga u sizni ham baxtingiz ochilib ketadi, xudo xolasa. Mana fikrlash qobiliyatingiz bor. Mayli ozgina esimda qolmay yotibdi, u bidovasi kitob o'qirkansiz, nimalarni o'qirkansiz. Har holda miyam joyida during. Yo miyamga kirmaydi, pirmaydi siz bu kasalmi nima bola deb o'ylashadi-da? To'g'ri. Demak, bizni ayni damda tomosha qilayotganlarga yana bir marotaba eslatib o'taman. Irodaxon Qalandarova 34 yoshdalar, Xorazm viloyatidan ayni damda Toshkentda turadilar. Bir nafar qizchalari bilan ajrashganlar, lekin uylari yo'qligi sababli chaylada istiqomat qiladilar. Demak, bizni tomosha qilayotganlar orasida mabodo onasini ham, bolasini ham boshini silab, uyim huvullab qolgandi. Keyin shularga men otalik qilaman, boshini silayman deydiganlar bo'lsa, marhamat, bizni Telegram botimizga albatta telefonlaringizni qoldiring yoki to'g'ridan-to'g'ri qizlarimiz bilan ijodiy guruh bilan bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Irodaxon, Irodaxonga bitta savol bermoqchiman. Qizim, mabodo baxtingiz ochilib qolsa, oziq-ovqat qilishi, uy ro'zg'or qilishi, osh-ovqat qilishi, uyni tutishi bilasizmi? Ya, albatta. Ochib aytib bering. Hamma narsani bilaman, faqat mehmon kutishni bilaman. Nima qilish kerak? Mehmon kutishni bilaman, boshqa narsa bilaman. Mehmon kutishni bilaman. Ha, mehmon kutishdan boshqa chaqani yaxshi ko'rarkan, ha? Neva, jiyanlarim hammasini o'zim qaraganman. Har xil ovqat pishirasizmi, nimalar pishirasiz? Endi ko'proq nima deydi? Bolalarga didina qarab so'rab turib, shunga qarab pishirib o'rganganman. Ko'proq noyob pishim yaxshi ko'radilar. Gumma istashi bilasizmi? Bilaman, gummani nima bilmayman. Barakdan bilaman, gummani bilaman. Barakni bilasizmi? Oshan bilasiz. Barakka o'xshatamiz. Xon barak o'xshatamiz. Yo, siyqroq. Nima qilasiz bechara? Bir uyga malika bo'lasiz, Xudo xohlasa. Amin opa. Ha, bo'ladi, Xudo xohlasa. Keling, shuni bitta duo qiling. Amin opa. Xudovanda. Qo'sha qizingizni ham ko'rib turibdi, sizni ham ko'rib turib, birinchidan ota-onangizga Allohim insof bersin. Hoy qizim, butun dunyoga bizani nima qilding? Ke bag'rimizga deb chaqirib olsin. Mayli, ikkinchidan baxtingiz ochilib, bolangizga otalik qiladigan inson topilsin, Xudoya sog'sin. Ko'z yoshingizni oqizmang, qaddingizni ko'taring, chiroylikkina ayolsiz. Chaylana villaga aylangan paytda yor-yor dasturini eslab qo'yarsiz. Irodaxon, sog' bo'ling, singlim. Omon bo'ling. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Ha, to'xtamir aka. Men o'zim ota-ona emasmanmi, yo'q ota-onalarni tushunmaymanmi? Qanaq qilib bolani ko'chaga haydash mumkin? Farzandi bilan. Mumkin emas narsa bu. Mumkin emas. Endi mumkin ekan deb meni qo'yib turibsiz. Bor, men aytishim mumkin, masalan, jahlim chiqsa. Ha. Ant uchastkaga bor yasha. Nima qilaman men oldimda? Jahl chiqardi. Jahlim chiqsa o'g'limga. Muhiddin aka, siz dardingizni og'ir deb o'ylagandingiz, mana bunaqa dardlar ham bor-da aka. Mana. To'g'ri. Endi bunga nima deysiz? Haqiqatan bir shu o'rinda bir ibratli voqea aytib bersam, yana bir boragan bir yog'anni boshlanadi. Bu ibratli voqea bo'lgan voqea. Andijon shahrida bo'lib o'tgan. Buni hoji akamiz menga gapirib bergan. Mana menga o'xshab ayollar o'tib ketganda, bolalari bilan qolgan, bolalarni uyli joyli qilib, ki o'zi qolgan. Uyda zerikib, xomush o'tirganda, keyin bir esiga tushib qolganda bolalarni hammasini yiqqan. Qizlarni bolalar uyli joyli bo'lib ketganda hammasini yig'ib o'tiringlar bu yerga oldimda ketmanglar degan. Qizi ham kelgan, bolalari oilasini tashlab kelib o'tirgan, bir kun o'tirgan, ikki kun o'tirgan. Ye degan katta o'g'li. Men bir domlani oldi borib kelay degan chiqib ketgan o'g'li. Domlani oldi borgan. Domla aka dedi, otamni shu hayot vaqti yetib qolganmi, shu hammamiz yig'ib uyda o'tiribdi desa. Bilar ekan-da domla ham otasini. Nobakar bolalar debdi, otingni uylantirish kerak. Sizlarga aytolmayapti. Shuni uylantirib qo'ysanglar yaxshi, u bemor gapni gapirmasdan deganda shu kunni o'zida borib otasini uylantirib tarqab ketishgan ekan. Bu juda ham ibratli hayotiy va aynan Muhiddin akamga mos ibratli hikoya ekan. Lekin bu gaplarni men bolalaringizga tayyorlab qo'yaman. Yo, tayyorlab qo'yilgan o'shaning uchun keldilar. Bolalarim hammasi biladi, hammasi qarshi emas. Hattoki qizim, mana Alloh rozi bo'lsin, qizim harakat qildi. Xo'sh, Muhiddin akam, endi qizingizni tushunsam tabiiy hol. Sababini aytaman sizga.
Azizlar, 3-chi renessansda yashayapmiz. Qaysi davrda yashayotganligingizni unutmang. To'g'ri, avvallari ota-bobolarimiz oq yaktaklarda yurishgan, To'xtamurod aka. Oyoqlarda kalishlar bo'lgan, hozir siz kalish bilan to'yga borasizmi? Yo'q. Xo'p, yo'q. Endi men aytmoqchimanki, har zamonga bir zamon deganlari ota-bobolarimizniki mana shunaqa bo'ladi, Muhiddin aka. Endi zamon o'zgargan sayin siz buni to'g'ri tushuning. Hech bir yolg'iz odamni oldiga siz butun boshli oilangizdan voz kechib, u insonni kechay kunduzda o'tira olmaysiz. Hozirgina Muhiddin akam aytgan ibratli hikoyaga o'xshab, to'g'rimi Amin opa? Shuning uchun ham ota-onalarni tushunish kerak. Yo, bolalar yig'ilib, mana otajon, mana men bu ayol, men bu ayol, mana men bu ayol deb bitta, to'rtta, beshta nimasini nomzodni ko'rsatsa, har holda bittasini tanlab olasiz. Kelinlar bor. Endi hamma barobar harakat qilish kerak-da. Yolg'izlik juda qiyin, bolam. Men tushunib turibman. O'shaning uchun endi hozir Muhabbatxon e'lon qilvoradilar. Qizlar yoqqan bo'lsa eting, yoqmagan bo'lsa hozir e'lon qilvoradilar. Shu bilan xudo xolisa siz ham qarab turibsiz. Bir ko'rsatuvdan keyin, bir ikki haftadan keyin qarab turibsiz. Shu qibrayli qiz bilan gaplashib ko'rsam, agar rozi bo'lsa. Dilorom Malikova, birinchi qizimiz, 39 yoshli. Ha. Meni ham ko'nglim shu qizga chopgandi. Muhtaram aka. Gaplashib ko'ring. Xo'p. Yaxshi. Bo'lmasam gaplashib ko'rasizmi? Mayli. Marhamat. Azizlar, dasturimiz so'ngida yana bir bor hamkorlarimizni eslatib o'tamiz azizlar. Ajoyib ko'rinish uchun Gulbahorxon To'xtaxo'jayevaga biz minnatdorchilik bildiramiz, shuningdek volidam va Kebelixonga ham. Xo'sh, xulosa? Endi xulosa, Muhiddinni boshidan o'tganlarni eshitib turib, qani edi har bitta erkak xotinini qadrini o'lgandan keyin emas, tirikligida bilsa. Birinchidan. Opa rivoyatda xotin o'lmasdan oldin o'rganish kerak edi. Ya, balki o'rgangandir. Bu hayotda ham yaxshi yashagan. Albatta. Yaxshi yashagan, mehribon yashagan. Mehribon yashagan. Juda mehribon bo'lgan. O'lmasidan oldin bir necha oldin bir-biriga vasiyatlar qilishgan ekan. Kamdan-kam odamlar qiladi. Yuragimni berdim kelyapti. Yuragimmi dedi. O'zimni yuragimni bergim ki. Siz masalan berarmidingiz Ranapamga yuragingizni? Men bermasdim. Gaplashdim u yigit bilan. Ha. Kirmasdan oldin. O'shanchi jo'mib ketgan ekansiz. Gapirdi. Keling. Muhiddinjon, nima gaplar bo'lim? Yoshimizni farq uchun norozi bo'ldi. Ha. Endi turmushga chiqmagan qizdi. Turmushga chiqmagan qiz. Endi sizga ham sal qiyinroq bo'lardi. Buni qiz boladek to'y qilib olishingiz kerak edi. To'rtta bolangiz, oltisi ham qiyin. Bolam ko'chadagini kulardi. Ha, nima quvvatli budirdi. Luzi Bektovich chiqdi. Ha. Shunga bordim. Adres bo'yicha bordim. Luzi Bektayevaga, ha. Uyam shu gapni gapirdi-da. Sirdaryoga bordingiz. Ha, borib, borsam siz aytgandek yog'ilib ketdi haligi odam. Chaqirdim, chiqmadi. Opishasimi chiqdi. Qani Luzi Bektayev dedim, past tushib ketdi. Past tushsam boshqa bir yigitman gaplashtirgan ekan. Ha. Sabr qilib turdim. Gaplashib bo'lishdi, o'zini ko'rdi. Navbat kutdingiz. Ha. Keyin kim oxiri deman? Keyin gapirdim. Qarab turdi-da, sal yoshingizda farq bor ekan shu gap. Mana ko'rdingizmi, Muhiddin aka? Bu kimlar uchundir bir kulgili holat, kimlar uchun esa jiddiy, kimlar uchun esa yig'laydigan holat azizlar. Nimagaligini hozir sizga tushuntiraman. Agar ko'rsatuvga chiqsa, o'zi tanlab oladi-da Muhiddin aka. Agar ko'rsatuvimizga chiqmasa, bu faqat o'sha 2-3 ta odam bilan kifoyalanib qolib ketishi mumkin. Yana o'sha yoshda davom etiradi yolg'izlikda. To'g'rimi yoki noto'g'rimi shu gap? To'g'ri, mana shu ko'rsatuvchiyan Murod degan yigit, bilasizlar, oshpaz. Ha. O'ylanyaptimi? O'ylanayotganiga men yozasiga borib, xolachcha, opaning oyog'i oqsag'ar. Xolachcha bozorda shu gap chiqib qoldi. E, bu bugun narsalar olib ketdi, shu to'y bo'ladi deb. Qanaqa qilmaydi bizga? To'y bo'ladi deb aytdi. Ha, Murodjon, o'ylanib o'tirsiz. Lekin bizga aytib qo'yaylik, hamma yoqda o'zimizni choparlarimiz bor, baribir bizga yetkazishadi. Hattoki hozir pinxona o'ylanib olayotganlar, pinxona turmushga chiqayotganlar bor-ku, hammangizni bilamiz. Ishonmaysizmi? Lekin hozircha arqonni uzun tashlab qo'yganmiz. Ha, To'xtamurod aka. Endi Muhiddinjon ham bugun uyga boradi. Ha. Sekin kirib oladi. Ertadan hamma qidirib kelaveradi.
Efir ketgandan keyin qochib-qochib kirasiz. Murojaatdan uzr so'rayman, oshkora qolganim. Ya biz baribir bilib olardik. Demak, yana bir marotaba azizlar sizlarga tanishtirib o'taman. Muhiddin Tojiboyev 57 yoshdalar. Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanidan. Tog'li mazza qilib dam oladigan oromgohlardan. Ahli ayollari vafot etgan, kasblari haydovchi. Xo'sh, nima ham derdik? 2014-yilda ayollari qazo qilgan, shundan beri yolg'izlikda qiynalyaptilar. Marhamat, agar kimda-kim Muhiddin aka Tojiboyevni tomosha qilib turgan bo'lsa, ayni damda 50 yosh bo'lsa, 52-53 yoshlar atrofida bo'ladigan bo'lsa, mayli 45 dan bu yoqqa. Baxt yosh tanlamaydi. Baxt yosh tanlamaydi azizlar, kechirasiz, ko'ngil joylarga tegib qo'yibman. Mayli qaysi yoshda bo'lsa ham, to'g'ri aytdim bunda. Juda to'g'ri. Xo'p, ana juda to'g'ri. Ha, ko'ngil. Xo'p, marhamat, Muhiddin akani hozir guvohi bo'ldingiz. Juda chiroyli rivoyatlarni aytib beryaptilar va eng asosiysi, ahli ayoli uchun ko'z yosh to'kkan erkak yomon bo'lmasa kerak, To'xtamurod aka. Aga mana ayollar ko'r rahmi ketadi. Og'ir-og'ir narsalarni ko'tarib yuradi. Bu rahmingizlar kelsin, bu ayol bu. Ayol bu. Uni avaylash kerak, asrash kerak. Alloh. Ertak buni hammasi javobi bor. Har bir ishda javob bor. Hammamiz ham aybimiz bor, nuqsonlarimiz bor. Muhiddin aka, lekin bari o'sha kichkina bo'lsa ham tortishuvlar bo'lgan. Endi kelinoyimiz bilan, lekin afsus chekyapsiz, bari usiz bo'lmaydi. Bo'lgan. Lekin men shunga sabr qilganman. Sabr qilganman, oxiriga. Ularga sabr qilgansiz. Oxiriga mevasini yedimda, yaqinroq keling, bir diydoringiz to'y bo'ladi deganda menda tamom bo'ldingiz. Tamom bo'lganman. Ha, lekin tamom bo'lgan bo'lsangiz ham, endi bolalar uchun yashash kerak, Muhiddin aka. Yaxshi qoling, Muhiddin aka. Alloh taolo ishlar rivojini bersin. Aytganingiz kelsin. Sizlar qilgan ishlardan Alloh taolo qodir qilgan savoblar yog'ilib tursin. Rahmat. Hech kam bo'lmanglar. Dunyoda g'amlar bo'lmas. Qo'shganinglar, qo'shqaringlar. Rahmat. Bu dunyoda xushi ham uyasi buzilmasin. Rahmasang. Rahmat, omon bo'ling. Azizlar, demak biz ayrim mana shu yerda sizlar bilan xayrlashamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar. Ha azizlar, bugun mehrga mushtoqlarni ko'rdingiz. Mehr izlab kelganlarni ko'rdingiz. Biz esa dasturimizni mehr haqidagi quyidagi to'rtlik bilan yakunlaymiz. Narxi qancha? Mehrni ayting. Hammasini sotib olaman. Oqibati bor ostonaga kerak bo'lsa yotib olaman. Siz ham mehri bor ostonalarga mahkam yopishib oling. Baxtingiz siz uchun yaralgan. Uni asrang, avaylang, hech kimga berib qo'ymang. Baxtingizni himoya qiling. Demak, keyingi diydor onlariga qadar omon bo'ling azizlar.